İnsonlarga nisbatan ulug', buyuk kabi sifatlovchi so'zlar ishlatilayotganligini eshitib qolamiz. Bunday sifatlar faqat Alloh uchun xos emasmi? Albatta, Alloh subhanahu va taoloning sifatlari o'ziga xos. Boshqa hech bir zot Parvardigori olamning sifati bilan sifatlanishi mumkin emas. Bunday sifatlar ma'lum va mashhur. Shu bilan birga ba'zi bir sifatlar borki, ularni Alloh subhanahu va taologa ham boshqa zotga, ya'ni bandalarga ham ishlatsa bo'ladi. Misol uchun Rahman sifatini Alloh taoloning o'ziga xos ekanligini va boshqa hech bir zotga nisbatan ishlatish mumkin emasligini barcha ulamolarimiz ta'kidlaganlar. Rahim sifatini esa Alloh subhanahu va taologa ham bandalarga ham ishlatish mumkinligi aytilgan. Albatta, bu savolda kelgan ulug', buyuk kabi so'zlar bandalarga ishlatilishi juda ham, demak, qoidaga muvofiq deya olmaymiz. Lekin ishlatilgan paytda ham bu Alloh subhanahu va taologa nisbatan ishlatilgandagi ma'no ko'zda tutilmagan tarzda ishlatilgan bo'ladi. Balki nisbiylik insonlar orasida g'iz sifatlar doirasidan chetga chiqa olmaydi degan ma'noni gina aytishimiz mumkin.